Shoshaysta bayram kayfiyati. Siz oldimizdan chiqsangiz, biz sizga подарка beramiz. Qani, ketdik. O'rtoqlar, biz hozir Sergelini o'zida aylanyapmiz. Assalomu alaykum. Подарка miz faqat kattalarga. Nyushoysi biladiganlar bormi? Bilasizmi Nyushoysi? Ha, Narsalar xarid qilganmisiz? Ha, qilganmiz. Bu bizlarning sovg'amiz. Bayram. Bormi, bola, faqat katta yosh kattalarga подарка boramiz, yoshlarga emas. Bu ham sizga. Sergelini o'zida tarqatmoqmiz sovg'alarni. Rahmat sizlarga ham kattakon. Nomidan. Chiroyli qiz ekansiz. Rahmat. Oyoq kiyimda Mana shunga qarab qilaman deng. Shunga qarab qilaman, chiroyli. Mana. Iloyim ishlaring rivojini bersin. Yangi yilda Xudoyim, Allohim sizlarga hammalaringga ishlaringni rivojini bersin. Подарка tarqatgan chiqdik mana biza. Voy, Nyushoysi bilasizmi? Albatta. Do'konni tagidagi o'rtoqlar, bildinglar уже. Подарка larimiz chegaralangan. Xullas, hammani xursand qila oldik, manimcha. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Yangi yilinglar bilan. Yangi yillar.